بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أزبرادرلر كرمتين دان foydalanib bugun e, biroz savol javoblar rukniga ham e'tibor qaratmoqchi bo'lyapmiz bizni savollar uchun maxsus botimizga kelgan e, ayrim savollarga to'xtalib o'tamiz inshaalloh robbil alamin bir soatlar chamasi suhbat qilsak kerak agar vaqtimiz bo'lsa jonli muloqotda biz bilan aloqada bo'lgan birodarlarga ham inshaalloh robbil alamin savollariga imkon qadar to'xtalib o'tishga harakat qilamiz savollar uchun maxsus botimizga rahim boyev degan profildan savol kelgan biroz mulohazali savol savolda aytyaptilarki domla yoshim o'n to'qqizda yoshligimdan zug'umda yashab kelganman o'z onam tinmay urishardi urardi bo'g'ardi hatto o'qlov bilan urardi ko'chaga o'ynashga ruxsat berib bir soat derdi va kech qolsak uydan haydab ko'chaga chiqarib qo'yardi va otam ishdan keladigan vaqtda uyga olib kirardi yoshligimdan yurakka tugib kelardim katta bo'lsam ko'rsataman afsuslantiraman deb kunlar o'taverdi kaltak yerdim uyda biror ish qilmasam otamga aytib urdirardi yig'lagim ee... yig'laganim yig'lagandi shulardan so'ng hozirda bag'ritosh bo'lib qoldim hech narsa qiziqtirmaydi hatto uyimdagilar ham bee'tibor sovuqqon bo'lib qolganman onamni aytganini qilmayman hozirda ishlayman ustiga ustaga shogird bo'lib uyga pul olib kelsam mendan yaxshi odam yo'q uyga pul olib kelmasam mendan yomoni yo'q qarg'agani qarg'agan otamni yomonlaydi lekin uyga kelganida ilondek nozlanadi nafratlanaman ona buyuk zot deyishadi lekin buyuklikni ko'rmadim mana hozir ham dakki eshitib achchiqdan sizga yozyapman o'n bir yoshimdan namoz o'qitish uchun urardi majburlab tepkilardi hozir namoz o'qigim keladi lekin nimadir to'sqinlik qiladi bilmadim shunchalik razil bo'lib qolganmanmiki maslahat bering debdilar biroz mulohazali og'ir e, vaziyat avvalo bu savolni bergan ukamizga bizni sahifamizga e, kelib savol berganlari uchun alohida tashakkur aytamiz savollariga lekin farzandning e, ona va ota oldidagi burchlari masalasida islomning ta'limotlaridan ko'ra yuksak e'tiborli amal qilsa dunyoda ham oxiratda ham ulkan ajrlarni va'da qilgan boshqa ta'limot yo'q ota onalarga inson insonligi yuzasidan ham o'zi yaxshilik qilish kerak lekin islom insoniy tushunchalarni vahiy bilan quvvatlab o'zining kitobi bo'lgan abadiy tilovati ajrli bo'lgan qur'on oyatlarida nabiy sollallohu alayhi vasallam hadisi shariflarida ota onalarga ge qilish kerak bo'lgan yaxshilikni batafsil tushuntirganlar o'rgatganlar bu borada ona agar zolim bo'lsa yoki ota farzandga qattiq zulm o'tkazsa zulmning chegaralari haddan ziyod bo'lib ketsa ota onaga yaxshilik qilmasdan qo'yaversa bo'ladi de degan birorta matn yo'q ota ona kim bo'lishidan qat'iy nazar ularga yaxshilik qilib bo'lmaydi degan gap yo'q yo'q ota ona hattoki qur'oni karimning oyatlarida mushrik bo'lgan otaga muomalani ibrohim alayhissalotu vassalomning muomalalari misolida o'rgatgan ibrohim alayhissalotu vassalom otalari mushrik edi va but xonada but yasardi ibrohim alayhissalomga butni berib bozorlarga olib borib sotishlikka buyurardi shu ibrohim alayhissalotu vassalomning butlarga bo'lgan munosabatlarini sezib qolgan paytida aytdiki agar bu ishdan to'xtamasang sanga qattiq jazo beraman dedi ya'ni o'ta bag'ri toshlik o'ta farzandga nisbatan zug'um zulm munosabatini qildi shunda ibrohim alayhissalotu vassalomni javoblari salamun alayka bo'ldi salamun alayk ya'ni salomatlik tilash allohning e, hidoyatini so'rash bilan kifoyalandilar hattoki ba'zi o'rinlarida otalarining haqlariga istig'for aytganlari haqida oyatlar bor keyinchalik alloh taolo aniq mushrik kofir bo'lishligi mubosharatan bo'lganga istig'for aytib duo qilishlikdan qaytardi lekin yaxshilikdan qaytarmadi yaxshilikdan qaytarmadi luqmon surasida dedi agar ota onangiz ota onangiz ikkalalari sizni ollohga shirk ke keltirishlikka majburlasa zug'um qilsa ollohga shirk ke keltirasan deb majburlasa ularga itoat qilmaysan dedi itoat qilmaslikning doirasini ollohga shirk ke keltirishlik masalasiga qaytladi kengaytirmadi ya'ni ota onaga itoat qilmaslik yagona yo'l agar ota ona o'g'ilni shirkka majburlasa yo'q itoat qilinmaydi dedi fala dedi oyat shu joyda tugaganda edi shu joyda to'xtab qolganda edi keyin ba'zi insonlar ba'zi masalalarni chiqarishi mumkin edi alloh subhanava taolo bu oyatda ota onaga itoat qilmaysan manga shirk keltirishimga ke majburlaganda ilmsizlarcha manga shirk keltirishlikka seni harakat qilsalar ularga itoat qilmaysan deb davomida rdedi lekin dunyoda ularga yaxshilik bilan sohib bo'lasan ularga yaxshiligingni uzib qo'ymaysan dedi mana bu oyati kalimaning nuzulida saad ibn abi vaqqos roziyallohu anhuning hodisalari yuzaga kelgan saadt ibn abu vaqqos roziyallohu anhu ilk musulmon bo'lgan sahobalardan bu kishi abu bakr siddiq roziyallohu anhuning da'vatlariga ijobat qilib musulmon bo'ldilar musulmon bo'lganlarida makkaning muhiti makkada zolim toifalarning ya'ni iqtidori hukm surib turgan payt musulmon bo'lgan insonlar tazyiqqa uchrayotgan musulmon bo'lgan insonlar musulmonligi uchun robbim olloh degani uchungina azoblanayotgan muhitda saad ibn abi vaqqos roziyallohu anhu musulmon bo'ldilar u kishining onalari o'g'lining musulmon bo'lganligini or deb bildi nomus qildi janjal to'polon ko'tardi diningdan qaytasan dedi hatto bu yo'lda shunday uslublarni shunday ya'ni usullarni qo'lladi aytdiki seni dining islom ota onaga yaxshilik qilishlikni buyuradi to'g'rimi dedi saat ibn abu vaqos albatta dedilar ota onaga yaxshilik qilishni buyuradi meni dinim dedilar ota onaga oq bo'lishlik seni islom diningda eng ulug' amallardan hisoblanadi to'g'rimi dedi ha to'g'ri dedi ota onaning buyrug'iga itoat qilishlik farzandni burchi sen diningda to'g'rimi dedi to'g'ri dedilar saat ibn abi vaqqos unday bo'ladigan bo'lsa man seni onangman dindan qaytasan dedi agar dindan qaytmasang san bilan gaplashmayman agar dindan qaytmasang ovqat yemayman agar dindan qaytmasang suv ichmayman ko'chada oftobda jaziramada shunda qolaman o'lsam butun qabila ichida san malomatga qolasan onasining aytganiga kirmasdan onasini o'ldirdi degan malomatga qolasan dedi mana shu paytda shu oyat nozil bo'ldi ilm siz ya'ni dalilsiz hujjatsiz ollohga ke shirk keltirishlikka ke ota ona buyursa fala tutiuma ularga itoat qilmaysan qilmang ularga itoat qilmang va sohibhua marufa ma lekin dunyoda yaxshilik qilaverasan shu hikoyani shu hodisa bo'lgan hodisa bu bo. ona chanqoqda qovjirab o'tiribdi bu oyat nozil bo'lgandan keyin saat ibn abu vaqos aytdilarki arab qabilalari ichida onasiga yaxshilik qilish masalasida man masalman ya'ni meni oldimga tushadigani yo'q onaga yaxshilik qilishlik mavzusida meni ta'na qilishlikka hech kim jur'at e, qila olmaydi lekin ona dedi ollohga din iymon keltirgan musulmonman man iymonimni sening e, buyrug'ingga almashtira olmayman hatto ba'zi e, rivoyatlarida ming marta joning bo'lib ming marta chiqib ming marta kirsa ham man dinimdan qaytmayman xohlasang ovqatingni ye xohlasang suvingni ich lekin onaga yaxshilik qilishlikda manga hech kim ta'na qilolmaydi dedi ona bu jur'atni bu e, sabotni ko'rgandan keyin e, suvini ichdi ovqatini yeb turib ketdi onaga yaxshilik qilishlik islomni asoslaridan bu farzandga yoshligida inson tabiati o'laroq onalar farzandini biroz qattiqroq urishligi otalar farzandga nisbatan biroz keskinroq tarbiyani noto'g'ri uslubda qo'llashligi bolalarni qalbiga biroz adovat bag'ritoshlikni sababi bo'lishi mumkin lekin bu savol bergan ukamiz alloh umrini uzoq qilsin hidoyatini sobit qilsin alohida tashakkur aytamiz bag'ri tosh bo'lib qolishlik ota onaga nisbatan adovatli qasos olaman degan fikrlarda bo'lib qolishlik to'g'rimi noto'g'riligini shar'iy nuqtai nazardan so'rashlari tahsinga loyiq bu savolni bergan birodarimiz albatta bunga ko'ra shariatga amal qilishlikni o'zlariga ya'ni shior qilib osinlar ota onaga nima qilishsa ham yomonlik bilan javob qaytarilmaydi agar mushrik bo'lsa ham shirkiga yordam berilmaydi lekin ota onalik haqida unga yordam berilaveradi ota onalarga yaxshilik qilish masalasida nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahobalardan birlari kelib so'radi mening yaxshilik qilishlikda eng ya'ni haqli bo'lgan kishim kim dedi kimga eng yaxshilik qilishlikka man majburman birinchi dedi deganda nabiy alayhissalotu vassalom ummak dedilar onangga dedilar keyin deganda yana ummak dedilar yana onangga dedilar keyinchi deganda yana onangga dedilar keyinchi deganda otangga dedilar uch marta onani yaxshilik qilishlik masalasida muqaddam qo'ydilar keyin ota ona aytdilar inson yaxshilik qilishlikda masalan siz yaxshilik qilmoqchisiz musulmonning qoidasi qonuni shundan iborat bo'lishi kerak musulmonning qoida qonuni shundan iborat bo'lishi kerakki yaxshilik qilmoqchiman birinchi ota onangizni o'ylang qo'limdagi yaxshilikka birinchi ota onam haqli ota onam ichida ham eng birinchi yaxshilikka onam haqli onam uch bora boshqalardan ko'ra ustun turadi hatto otamdan ustun turadi yaxshilik qilishlikka deng va bu yaxshilikdan oshgandan keyin otangizga yaxshilik qiling bu yaxshiliklar oshib ketgandan keyin keyin boshqa tomonga o'tsangiz bo'ladi islomning musulmonchilikning e, ya'ni buyrug'i bu avvalam e, bu keltirganmiz shu birrul biruvalideyn masalasida abu hurayra roziyallohu anhuning onalari bilan bo'lgan hodisa abu hurayra roziyallohu anhuning ham onalari mushrika edi mushrika zolima edi dastlab abu hurayra roziyallohu anhuning islomni qabul qilganlari uchun u bilan har doim abu hurayraga bosim o'tkazardi uni tahqirlardi islomini ustidan kulardi uni urishardi boshqa narsa qilardi bir kuni abu hurayra roziyallohu anhu yig'lagan holda nabiy muhtaram muhammad sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga keldilar ey ollohni rasuli dedilar onam mushrika xabaringiz bor shu kunga qadar meni o'zimni urishdi o'zimni haqorat qildi bosim o'tkazdi sabr qildim chidadim bugun sizni haqorat qildi shuning uchun chidaganim yo'q meni onamni haqqiga duo qiling onamni olloh subhanahu Ta va taolo o'zi hidoyatga boshlasin dedilar nabiy sollallohu alayhi vasallam duo qildilar abu hurayra roziyallohu anhu duo tugar tugamas oyoqlarini qo'lga olib yugurdilar uylariga yetib kelganlarida eshikni ochmoqchi bo'lsalar ichkaridan to'xta degan ovoz eshitildi onalari suvni ovozi eshitilyapti abu hurayraga kirmay tur dedilar kirmasdan tur man g'usul qilyapman musulmon bo'ldimman deb kalima keltirdi ya'ni abu hurayra roziyallohu anhuning keyingi hayotlari haqida ulamolar onaga yaxshilik qilishlik masalasida asosan abu hurayra roziyallohu anhuning misollarini keltirishadi har kuni ertalab chiqib ketayotganda onalarini haqlariga duo qilib onalarining e, duolarini olib chiqib ketar ekanlar qaytib kelganlarida ham albatta onalarini haqlariga duo qilib onalaridan duo olib uyga kirar ekanlar shu darajaga chiqdilar abu hurayra roziyallohu anhu onalarining duosini olganlari sababli islom ummati ichida hadis rivoyat qilish borasida eng barakali inson bo'lganlar ulamolar mana shu sabablarni aytishadi abu hurayra hadis rivoyat qilishda sahobalarning peshvosi olti mingdan oshiq taxminan hadis rivoyat qilganlar ikkinchi o'rinda oysha onamiz turadilar birinchi o'rinda abu hurayra roziyallohu anhu nimaga desa onaning duosini olgan onaning barokatli duosini olganligi uchun ilmi ummatga bo'lgan manfaati barokatli bo'lgan shuning uchun onaga nisbatan yomon muomala qilishlikka farzandni haqqi yo'q onadan zulm ko'rgan bo'lsa ham onalarga alohida tavsiya qilinadi farzandingizga zulm qilmang mana bu kishi aytyaptilarki o'n bir yoshimda namozga buyurardi urardi deyaptilar albatta namozga buyurish e, urush to'g'risidagi gaplar mubolag'ali gap mubolag'ali amal qilinadigan gaplar emas urush kerak deb bolani sindirib tashlamaslik kerak namozga farzandlarni muhabbat bilan yondashadigan qilib tarbiyalash kerak namoz desa o'zi qalbidan o'zi sevib vaqti bo'lganda tipirchilab qolishligini yo'lini qilish kerak urib uni namozdan bezdirib yoki ibodatdan bezdirib qur'ondan bezdirib qo'ymaslik kerak bola e, yoshligidan onaga nisbatan bunday kayfiyatda o'sishligida ona aybdor to'g'ri lekin bolaning oldida u jazoga mustahiq bo'lmaydi bola onam aybdor ekan deb jazolashga mutlaqo haqqi yo'q albatta bunda onaga nisbatan yaxshilikni davom ettiring barcha zulmlarni esdan chiqaring onani haqqida duoda bo'ling onangizga yaxshilik qiling bag'ri tosh bo'lib qolgan odamlar haqida e, nabiy alayhissalotu vassalomning oldilariga bir kishi kelib bag'rim toshga o'xshab qolgan qotib qolgan nima qilsam bo'ladi deganda payg'ambar alayhissalom yetimlarni boshini sila deganlar yetimlarning boshini silasa e, ya'ni ojiz odamlarga borib yordam bersa bunda insonni qalbi yumshaydi chunki ojizlarni ko'rganda insonni qalbi yumshaydi ehson qilsa sadoqat qilsa qalbi yumshaydi bu ishlarni ko'paytirish kerak lekin bag'ri toshlik e, yaxshilikka olib bormaydi ko'p zikr qilib ollohni eslash kerak va onaga yaxshilik qilishlikni davom ettirish kerak <laughs>